Hozir joy qilganimiz yo'q-ku. Ozib yozib qo'li bir ishga tegib qoldi. Videoga olib qo'yay. Hozir Aytsak hali halisda aytibdi, hali maniki tekkani ham yo'q deb endi Mahmud aka o'zingiz ham. Hali maniki tekkani yo'q deb. Sekin syomkani Salfetkadan olgan, salfetka bilan nimasini tushib ketadi. Hozir hozir pishiramiz. qiyomiga. Evet, tindirib turib o'zimiz pishiramiz. Bitta salfetka bormi? Ha, o'sha. Joyni tanlaversa, Bo'lyapti o'zi deb. Ana o'zi qaysi suradanglar nima deyapti? Hammani bir-bir esdalikka olib qo'yaylik. Tohir aka shakar olibdi, sizga ishondim. Yo'q, men shakarot eplolmayman. Yo'q, kim qilyapti buni? Ha, Bek qilyapti ekan. Tohir nimani eplolmaydi. Nima? Mahmud shakarobni o'zing qilib turasan. Ha, qilaveramiz. Pomidor, pomidorlar yo'q, shunday Mahmudga tayyorlab ber.